Damas legenda deb qo'ymadinglar akalarim. Mana shu legendarniy Damasga men sizlarga lupali led qanaqa ustunovka qilinadi, tekin o'zingizlarga o'rgatib qo'yaman. Mana shu oldi abrisovkasida klipsalari bo'ladi. Shuni ingichka minisoyatyorkada chiqazib olamiz. Ikkita bu yonida, ikkita u yonida, o'rtada 3 ta samarez bo'ladi. Bo'shatib olamiz. Hamma samarezlarni yechib olib, abrisovkamizning ikkita chetiga ochkisini chiqarib olamiz. Ochkisini yechib olganimizda shu ikkita joyida samarez bo'ladi, uni ham bo'shatib olamiz. Qo'lli samarezlarni yechib olib, abrisovkamizni shuni tepaga ko'tarsanglar, abrisovkamiz chiqib keladi. Faramizning 4-6 volti bo'ladi, 10 golovkada bo'shatib olamiz. Faramizdan shunday tortib chiqib keladi. Orqasiga shtekrini tilini bosib tortishlar shunday chiqadi. Orqa krishkasini shunday ochib olamiz. Shtekrini sug'urib olib tashlaymiz. Bu yerda klipsasi bor, temir klipsasi chiqib turadi. Farani shunday bosib turib ochib olamiz. Chiqamishdan chiqarib olamiz. Faramizdan cho'michini mana shu joyda samarez bo'ladi, yechib olamiz. Cho'michini ham olib tashlaymiz. Faramizning kullarini bo'shatib turib, shtekrini achirib olamiz. Shu palajenida tiqib turib, sim klipsachasini joyiga qaytarib tushirib qo'yamiz. Kullarimizni joyiga burab, shtekrini joyiga tiqib, bu yerdagi shteklarni ham joyiga tiqib olamiz. Xuddi shu ko'rinishda joylashtirib, bir qopqog'ini yopib qo'yamiz. Shtekimizni joyiga tiqib, faramizni joyiga joylashtiramiz. Xuddi shu tarzda bu tarafini ham ustunovka qilib olasizlar. Faramizni mana shunaqa bir chiziq liniya qilib, nastroyka qilish uchun faramizning orqa tarafida plastmassasi bo'ladi. Ko'rib turganinglardek, mana bunaqa rezinkachasi bo'ladi. Rezinkasini chiqarib olamiz. Mana o'zi ko'rsatib qo'ygan. Bu tarafi o'ngga chapga qiladi liniyani, bu tarafi tepa pastga qiladi. Klisoyatyorkani shunday tiqib turib, o'zingizlarga ma'qul kelgancha tepaga ko'tarsanglar bo'ladi, pastga tushirsanglar bo'ladi. Ukalarim, shunaqa qiziqarli videolarni o'tkazib olmaslik uchun bizning kanalimizga obuna bo'lib, bizani kuzatib tursanglar, bundan ham qiziqarli videolar qo'yishni davom etamiz. Yurakdan qizartirib qo'yish esdan chiqmasin.